Hormang, ota. Boy ota, ana yetimcha keldi. Chiqaversinmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Berroq kel. Assalomu alaykum, boy ota. Xo'sh, nimaga kelding? Shunday o'zim, sizni ko'rgani keldim, boy ota. Sog'inib qoldik, xabar olib kelgin deb yuborishdi. Yaxshi, yaxshi. Barakalla. Sen meni oldimga bekordan bekorga kelmagan bo'lsang kerak. Bitta yarimta ish bilan kelgansan. Xo'sh, nega kelding? Haligi ayollar bayrami 8-mart yaqinlashib qopti. Shuni aytgani keluvdim. Xo'sh, undan keyinchi 8-mart bo'lsa nima bo'pti? Xotinlar jo'natishdi, boy ota. Sovg'a olishga qiynalmasinlar deb nima kerakligini aytib yuborishdi. Kim sovg'alar ekan 8-martga? Hamma erkaklar sovg'a olishi shart ekan. Ular ko'pchilik bo'lsa, qaysi biriga sovg'a olib beraman? Hisoblab chiqishdi, hovlingizda 22 ta ayol bor ekan, hammasiga bittadan iPhone olib berar ekansiz, xo'jayin. Ey bola, o'g'zingga qarab gapir. iPhone necha pul turishini bilasanmi o'zi? Axir hammasiga sotka olib berganman-u. Sotka modadan qopti. Nimaga modadan qolar ekan? O'ylab gapirasanmi? Bo'lmasa-chi, hali bog'chapalarga shampan, maktab o'qituvchilariga gul bilan kanika olib berish kerak. U yaramas, nima deyapsan? 18 ta nabiram bog'chaga chiqsa, 12 tasi maktabga borsa, hammasiga qandoq qilib yetkazaman? Boy ota, hali institutdagi ayol domlalar ham boylab turibdi. Tuzukroq sovg'a bermasa zachot qo'ymaydi. Voy, yo Parvardigor. 22 ta iPhone, bog'chaga shampan, maktabga konyak. Institut domlalari ham bor hali. 8-mart deysanmi? Yana kim qoldi? Sovg'a olmagan. Oyligim yetadimi? Ro'yxat katta, xo'jayin. Hali quda taraf ham bor. Xafa bo'lishadi. Pulchi, pul. Qaynanalaringiz qoldi. Qayni singillaringiz ham bor. Xolalaringiz ham poylab turishibdi. Ammalaringiz ham umid qilib yotishibdi. Yig'lamang, boy ota. Bir kunlik 8-mart o'tadi, ketadi. Turib padaringga la'nat shum qadam. Ey Xudo, bitta bayramga shuncha xarajatni bilganimda umuman uylanmas edim. Voy voy! Nima gap? 8-mart.